Assalomu alaykum azizlar, barchalaringizga salom. Men hozir bir ma'lumot o'qib qoldim. O'sha ma'lumot haqida gapirmoqchiman. O'sha telefonda ko'p gaplashadiganlar diqqatiga. O'rtoqlar, telefonda ko'p gaplashdi, umuman zarari yo'q. Ko'pchilik zarar deydi. Yo'q, zarari yo'q. Telefonda ko'p gaplashganingizda faqat bitta kichkinagina muammo, zararchasi bor. Bitta gapni qaytaraverasiz, mayda gap bo'lib qolasiz. O'sha bitta gapni qaytaraverasiz. Shu xolos zarari. Masalan, bitta gapni qaytaraverasiz, qaytaraverasiz. Oldin masalan aytgan gapingizni yana qaytaraverasiz. Bitta-bitta qaytaraverasiz. Tushunyapsizmi? Ata zarari yo'q telefonni, lekin bitta gapni qaytaraverasiz, qaytaraverasiz. Hali qaytarib, qayta gapiraverasiz. Siz tushunyapsizmi? Gapingizni hech kim tushunmaydi. O'zingiz tushuntiryapman deb o'ylaysiz, lekin qaytaraverasiz. Bitta gapni qaytaraverasiz, qaytaraverasiz. Tushunyapsizmi? Gap tushunmaysa nima bo'pti? Nima bo'pti? Nima bo'pti? Men shunaqa gapiraman. Asabiyman, shunaqaman. O'zing boshlading bir aralashmay turing. Yo, o'zing boshladingmi deyapman men senga. Hamma qarayapti bu yerda. Qarasa qaraversin. Bo'ldi, men sizni tushunib qarang. Bu Dubay bu. Xo'p, nima bo'pti Dubay? Limon tamli, limon tamli. Nima bo'pti limon tamli bu? Ichi, asabingizni tejang. Jonimga tegib ketdi. Siz ichi, bemalol ichi. Men senga aytyapman. Yo, o'zingizni bosib oling. Yo, mas. Mas, tushunyapman. Yo, o'zingizni bosing. Ha, Dubay. Aka, yana bormi mana unda? Yo, sizga bas. Aka, uzr. Jon aka.